bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalot bad ibn jazi rohimatulloh saul qotir kitobida ilmni fazli haqida tolib ilmlarni ilmga tezlab bir mavzu ochib aytadilarki alloh taolodan so'raymizki bizga ta alloh taolo ilmni muhabbatini davomiy qilishini doim ilm bilan shug'ullanadiganlardan qilishini so'raymiz chunki ilm zulmatda nurdir va zalolatdagi hidoyat hidoatlovchidir ilm bo'lmasa biz adashamiz alhamdulillah hozir ilm asri bo'ldi ilm ochildi ayniqsa mana shu hozirgi kunlarda mana qanchalik ilm ochildi foydalangan odam foydalanadi bu narsadan foydalanmagan odamga yo'q hech narsa mana shuning uchun bizga eng katta eslatma bo'lib ham tolib ilmlarga bugungi mavzuyimiz ko'proq tolib ilmlarga qaratilgan bo'ladi ekan ilmni qadrini bilish inson ilmni qadrlash bu juda kerak narsa shayx şey aytadilarki men qancha qancha ce, zohidlar jamoalaridan eshitganman ularda nomi chiqqan zohidlar solihlar mashhur solih kishilar ular hadis yozishni ilm yozishni yomon ko'rganliklari aytiladi nima qilasan ilm o'qib hadeb zoh ayniqsa sufiylarda bor bu narsa ilm bilan shug'ullanishda ko'p uncha o'rin bermaydi ular uni e'tiborsiz deb o'ylaydi asosiy narsa ibodat asosiy narsa alloh taologa bo'lgan muhabbat deb boshqa narsaga buradida ilmdan chalg'itadi odamni bu narsa borib borib o'zini nimasini ko'rsatadi va ular ibodatga tezlaydi hatto ba'zilari aytadiki bu hadisni talab qilish qabr ozuqasi emas deydi ya'ni qabrga borganingda sendan hadis so'ramaydi deydi yani bu narsa juda ham katta xato bu masalan she'riyat sheriyatdi aytishingiz mumkin qabr ozuqasi emas bu sher bilan shug'ullanmasang qabrda borganda so'ramaydi sendan her yozingmi yo she'r yodladingmi nechta bayt yodlading deb so'ramaydi to'g'ri lekin bu hadis yozish degani hadis ilmi degani bu dinni eng asosiy bizga ushlab turayotgan suyagiku hadis fiqhlar shu hadisni hadisdanga quriladi hadisdan chiqadi ahkomlar qur'ondan chiqadi ahkomlar xuddi qur'on qanday bizga ilmni sulbi bo'lsa hadis ham xuddi shunday endi hadisni bilmagan odam faqih u faqih bo'lmaydi u odam mana bu narsada o'sha o'zi ilm o'rganishni xohlamagan odamlar ibodat bilan shug'ullan deb turib ilmdan chetlanib ketib qolgan ba'zilar aytadiki ilm amal uchun o'rganiladi deydi o'zi menga ham ba'zilar aytgan bir ilm o'qishga tezlaganimda bir tolibim nimasida bekor yurmay ilm o'qish kerak desam end taqsir amal qiladigan ilm bersin olloh derdi Ud, amin amal qiladigan ilm bersin to'g'ri lekin bu degani ilm o'qimay yurayik degani emasku amal qiladigan ilm bersinana shuncha yil yurib keyin ilm o'rganmasa endi amal qiladigan nima dushanba payshanba kuni ro'za tutish masalan sunnat amallari yoki ikkita uchta xotinga uylanish masalan sunnatni tiriltiryapmiz deyish mumkin shunga o'xshagan mustahab bo'lgan amallar bilan odam cheklanib qolib asosiy farz bo'lgan narsani odam o'rganmasligi bugungi kunda din dushmanlari dinga shundoq qanday uh, nimalar o'tayotgan paytda uni himoya qiladigan toliblar bo'lmasa uh, bir tolib -e ilm bir necha yil tolib -e ilm bo'lgan kishi rossiyaga borib keyin ishlagani ketgan paytda bir xonadonda bir xonada birga turadigan tojikistonlik bolalar bor ekan ularni ichida bitta eronda o'qib kelgan bir shiya bor ekan tojik u yonidagi ahli sunnalarni shiya qilib yuboryapti ekan endi bu azharda o'qib kelgan bir necha yil o'qib kelgan tolib ilm menga telefon qilyapti bir kun judayam qizishgan holatda judayam xafa holatda aytyaptiki manau shiya deydi o'zini nimasiga chaqirib deydi odamlarni shiya qilib yuboryapti endi deydi buxoriydan hadis keltiryapti keltiryaptida men unga javob bermayapman deydi shiya buxoriydan hadis keltiryapti buxoriydan nimaga hadis keltiryapti desangiz bir so'raganimizda o'sha mutaga hadis keltiryaptiki muta hadisi buxoriyda bor muta qilish deb tamattani e, rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonasida mutaa qildik tamattani degani bu hajda kelgan u haj tamattu hajini qildik degani bu gön, duru, Kullas, bu tushunmagan odamga ham buxoriyda hadis keltiryapti deb turib buni oladi xullas o'shanga o'xshagan narsalarga raddiya berish uchun bu himoyachilar kerakmi yo'qmi himoyachi agar bu himoyachilar chiqmasa yo'q bu hamma o'qib ketaversa kim u ishni qiladi kim doktor bo'ladi kim muhandis bo'ladi kim quruvchi bo'ladi ya xuddi shahar hamma shahar olim to'la turibdida ichida bitta quruvchi yo'q yo'qdey tushunamizda biz buni qani olim qani tolib ilm dinni himoya qiladigan mana qur'oniylar chiqdi masalan qur'oniylar chiqib hadis yo'q deyapti umuman ularga raddya berish uchun kim raddya beradi uni ilmli odam bo'lmasa unga javob bo'lmaydi keyin odam o'zi boshqani qo'ying o'zi odamni o'zi aynan o'lish paytida fitnaga tushib qolmayman deb kim ayta oladi qadar masalasida masalan bitta shubha keladi qalbiga shayton shunday shubhani soladi allohga e'tiroz bildirib bir nafsiga yoqmaydigan ish bo'lsa qadarda keyin olloh taologa isyon qilib o'sha isyoni bilan o'lib ketishi mumkin odam bu narsalarni hammasini ilm tug'illaydi ilm nur bu shuning uchun ilmga doim odam e, qiziqishi kerak ilm o'rganish kerak mana shu majlisimiz ilm majlisi masalan ilm deganda faqat kitob o'qib e, kitob yozib nima qilish ham emas masalan odam to'g'ri tushunchani olishi o'zi ilm sahobalar aytamizku ko'pi o'qish yozishni bilmagan lekin ular ilmli bo'lgan nima uchun maqsadni tushungan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga dinni tushuntirganlar yetkazganlar hammasi tushunchalik odamlar bo'lgan shuning uchun ba'zi bir joylarda bir masala chiqib qolsa o'sha yerda qilgan itiho ham o'zi deyarli to'g'ri bo'lib chiqavergan katta katta xato bo'lmagan ulardan chunki asli maqsadni ular bilgan o'sha bo'yicha keyin istihod qilib qo'ldan kelgancha qilishgan ba'zilar shunaqa deydi bu kim bunday deganini ismlashni xohlamayman deyaptilar bu kishi chunki ko'pchilik odamni muhabbati qalbida muhabbat egallagan odam u ya'ni bu dini quvvatli bo'lgani uchun ko'p ibodat qilgani uchun muhabbatga haqli ham zot o'zi aslida ko'p odam hurmat qiladigan kishi u kishini lekin ilmi kam bo'lganligi uchun mana shu gaplarni gapiryapti deydi ya'ni nima gapni gapiryapti bu hadis ilmi qabr ozuqasi emas ya'ni bu bilan shug'ullanib o'tirib zoyda narsa fuol demoqchida ortiqcha narsa qilsang yaxshi qilmasang unga umr o'tkazib ketayotgan narsa emas deydi din o'zi ilmdan iborat emasmi alloh taolo ilm bilan tanilingan emasmi bu narsa ilmsiz nima bo'ladi ilmsiz hamma narsa vayron bo'ladi agar aytsalarki bu ilm degani vojibni bilish desa vojib yani farzaenni bilsang bo'ldi desang javobida aytamizki mustahab bor mandub bor makruh bor harom bor bular nima bo'ladi va odob bor va alloh taologa yaqinlashtirayotgan narsalar allohdan uzoqlashtiradigan narsalarni o'rganish de ilm mana shularni ham o'z ichiga olmaydimi kim odamlarni tarbiyalashda ilm bilan tarbiyalamasa qanday qilib tarbiyalaymiz odamlarni albatta uning uchun ilm kerak endi qarang odamlar hammasi faraz qiling ibodat bilan shug'ullanib ketsa masalan vuhay bil makkilarga o'xshagan bir odam endi bir <laughs> taloq bilan qasam ichgan bo'lsa yoki bo'lmasa bir odam o'lib uni merosxo'rlari <laughs> qolgan meros bo'lib olmoqchi bo'lyapti o'shanda merosni taqsimlashga muhtoj bo'lsa shunga o'xshagan bir <laughs> nozik masalalar chiqsa ollohni shariatini va bu masalalardagi ollohni hukmini kim ochib beradi ilmli odam bo'lmasa odamlar ichida bir masala chiqib qoldi qanday qilib yechib berish kerak masalan bir odam xotiniga bir narsa deb qo'ygan taroq tushdimi tushmadimi uni yechib beradigan nur bo'lmasa ko'rsatib beradigan bir olim bo'lmasa yashasammi yashamasammi bu odam qalbida u ko'ngli g'ijil bo'lib turib qancha nimalar qiyinchiliklar bo'lib yuradi bitta ilm bilan shu narsa ochilib ketadi mana shu paytda odam ilmga ehtiyojni ko'radi bitta taloq masalasida masalan odamlarga taloq masalasida qancha ishkallar bor umuman yoki harom yashab yurgan bo'ladi bir umr harom yashab yurgan bo'ladi ilm yo'qligidan yoki halol bo'lib turib ham olmay yurgan bo'ladi ilm yo'qligidan masalan bu narsani ilm yorishtirib beradi masalan bir, bir kofir kelsa sizlar ollohni birligini vahdoniyatini dalil bilan menga tushuntirib beringlar desa yoki bir nasoro kelib turib bir nasroniy bir shubha aytsa bir yahudiy yoki dahriy kelib bir narsa desa hozirgidek bir qur'oniy kelsada bir narsa desa Anadan bir aynigan bir qayoqdagi haligi takfir qilingan jamoatlar e, bor kirib kelyapti kir, hozir xalqni ichiga toifalar ismlari bilan ana o'shalar kirib kelyapti ana unga endi bayon qilib beradigan uni himoya qiladigan chegarada turayotgan chegarachilar bo'lmasa ular bemalol kirib kelaveradida o'sha davlatni chegarasi bo'lmasa kim bo'lsa kirib kelaveradida bu xalqni ichiga ana bu narsani ya'ni dinni himoya qiladigan odamlarni aqidasini himoya qiladigan tolib ilmlar bo'lishi kerak albatta ana shu paytda bu beshiril hofini ibodati vuhaybil makkini ibodati nima ish beradi chillaxonada o'tirganlarni bir to'dasini olib chiqing mani mana man, bilan gaplashding ular chillaxonada o'tirgan odamlarni nima qilib beradi o'shalar bir yuztasini olib chiqsangiz ham nima ish qilib beradi bironta bir shubhani ochib bera oladimi bir qilib botilga raddiya bera oladimi mana shulardan endi ilmli bo'lganlar bulardan ko'ra martabasi oliy bo'lmadimi deydilar masalan hasan basriga o'xshagan said ibn musayyobda ato mujahid sariy malik ahmad ibn hambal shofiy ilm bilan bo'ldimi yo tabut bilan ko'tarildimi shular albatta ilm bilan biz bu imomlar imom bo'ldi ummatga imom bo'ldi nima bilan ilm bilan bo'ldi ko'p ibodat qilganligi uchun emas ilmli bo'lganligi uchun ilmni o'zi ibodat o'zi aslida imom shofiy bitta masalani tartiblab berib uni farq qilib chiqargan bo'lsa odamlar o'sha narsani o'rgangan bo'lsa yoki bo'lmasa bitta fatvoni bergan imom ahmadni bitta fatvosi va shu fatvoda dalilni zikr qilgan bo'lsa yoki Yahya ibn yahyabmani bitta hadisga tana qilib bu hadis zaif ekan deb o'sha hadis yoki sahih ekan deb shu hadisni hukmi shu bilan odamlar ichida to'g'ri bir o'rin olsa mana bu narsa ellik yil ibodatdan ko'ra afzal deydilar ya'ni bitta fatvo bilan butun narsa hayot o'zgarib ketadi bitta fatvo bilan bitta to'g'ri yo'l ko'rsatish bilan odamni hayoti o'zgarib ketadi ilm manfaati ilmni manfaati mutaaddiy ya'ni boshqaga o'timli ibodatni manfaati o'timsizligida odamlarda ixtilof bormi shunda yo'q kimdan so'rasangiz ham hamma tan oladi ilm birovga ta'sir qiluvchi narsa ibodat odamni o'zida bo'layotgan narsa bu narsa bularni hammasidan ko'ra eng eng ustun bo'lgan gap olloh taoloni oyatini eshiting shihahu olloh guvohlik berdi la ilaha illalloh deb va ikkinchidan maloyikalar guvoh berdi uchinchidan ahli ilmlar guvohlik berdi deb ahli ilmlarni olloh va maloyikalar va ahli ilmlar deb olloh keltiryapti mana shundan ahli ilmlarni martabasini bilavering bu zohid zohidlik yo'lini tutgan odamlar kitoblarini ko'mib yuborgan ba'zilar oldin ham buni aytgan edik bu narsa to'g'ri narsa emas bu bu, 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 ah, bu bu ibodatga keyin chalg'ityapti bu ibodatdan ilm bilan bo'lib qolib ibodatdan chalg'iyman deb kitoblarni hammasini ko'mib yuborgan ekan bu narsa g'irt ahmoqchilik bu bu noto'g'ri narsa bu sufiyani sariyga o'xshaganlar kitobini ko'mgan ekan degan narsa bilan aldanmaylik deydilar u kishi sufyan kitoblarini o'sha yozgan hadislarni tahrir qilolmaganligi uchun ya'ni uni ba'zilari o'sha hadisga aralashib ketib qolgan ajratolmay qolgani uchun hammasini ko'mib yuborgan odamlar <laughs> adashib qolmasin deb bu degani ilm kitobini ko'mdi degani emas bu odamlarni chalg'itib qo'yishi mumkin bo'lgan narsani ko'mdi odam bilmaydigan narsa bilan odam patvo berishdan ollohdan qo'rqsin ya'ni kim hozir <laughs> bir <laughs> gapirishga uh, jur'atli bo'lsa hozirgi kunda ayniqsa internetga chiqib olib turib savollar bormi savollarga javob beraman deyish bu juda og'ir narsa bu inson o'zi bilmasdan turib bu dinni gapirishi yoki bo'lmasa fatvo uh, oluvchi odam fatvoga loyiq emas odamni patvosini ololishi mana bu narsada allohdan qo'rqish kerak yoki bo'lmasa inson nafl ro'za tutaman nafl namoz o'qiyman nafl haj qilaman deb ilmdan mashg'ul bo'lib qolishi mana bu narsadan ham odam e'tiborli bo'lishi kerak ollohdan qo'rqish kerak yani ilmdan to'saydigan narsalar umuman bu zalolat bo'ladi ilm juda muhim narsa va rasululloh sollollohu alayhi vasallamga alloh taolo aytganki robbi zidni ilma ayting ay ey muhammad sallallohu alayhi vasallam ey robbim meni ilmda ziyoda qilgin <laughs> deb ayting degan meni yani ibodatda ziyoda qil deb ayting demadi ibodatda ziyoda qil demadi ilmda ziyoda qil dedi chunki ibodat bu tashqi ko'rinishdagi a'zolarni harakati bu ilm bo'lsa bu qalbda hosil qiladigan narsa qalb sharafli va qalb bu bizni a'zolarimizni podshohsi ah, hadisda kelgani kabi o'sha qalb bir podshoh bu agarda shu isloh bo'lsa hamma joy isloh bo'ladi bu ilm bilan bo'ladi alloh taolo mana ilm bilan boshladi aytdiki falam annahu la ilaha illalloh la ilaha illallohni bilgin vastag'firlianbi va gunohingga istig'for so'ragin deb amalni keyin keltiryapti buxoriy rahimaulloh sahihlarida bob ajratib babul ilmi qoblal amal gapirishdan oldin amal qilishdan oldin bilish bobi deb ajratib keyin babu taala falam annahu la ilaha illalloh la ilaha illallohni bilgin degan oyatni keltirgan mana bu narsa juda yam muhim narsa ilm hozir ilmga imkoniyat juda katta hech bunday imkoniyat oldin bo'lmagan bo'lsa kerak vallohu alam imkoniyat juda yam katta chunki nimani bitta hadisni izlasangiz shunday yozsangiz bitta kalimasini yozsangiz hadis shunday chiqadi sharhlari bilan chiqadi uni turuqlari bilan chiqadi patvolar chiqadi butun hamma narsa borda qur'on tafsirini yozing necha xil tafsir oldingizda turadi hadisni nima qilsangiz necha xil hadis sharhi bilan oldingizda turadi shuncha ilm vositasi ko'pligi bilan birga bugungi kunchalik jaholat hech urchimagan bo'lsa kerak odamlar nima uchun buni sababi odam ilmda <coughs> yuz o'girib ketgani uchun ilmni qadrini bilmagani uchun hozir ilm desangiz ingliz tilini o'rgangan masalan shar'iy ilm o'rgangandan ko'ra odamlarni qalbida ulug'roq o'rinda turadi bir odam arabcha bilaman degan odamdan ko'ra hozir xitoycha bilaman desa u tirikchilik yaxshiroq bo'ladi unga ko'proq odamlar qadrlaydi uni ingliz tili muallimiga beriladigan oylik bilan arab tili o'qitayotgan muallimni oyligi uch barobar farq qiladi arab diyorlarida balki undan ham ko'p bo'lmasa agar ingliziya injliziya degan gap butun uh, ularda xuddi bir katta bir martaba ingliz ingliz tilini bilmasa ham kun o'taveradi kompyuterni bilmasa ham o'zi kuni o'taveradi to'g'ri bilishi masalan dunyo fanlarini bilish biz uni tarafdorimiz lekin asosiy narsani ne aytmoqchimizki asosiy narsa qur'oni sunnat ilmini odam yaxshi o'rganishi kerak dinni o'rganishi kerak bo'lmasa bu hayotimiz bir tiyinga qimmat narsa bo'lib qoladi topgan pulingiz ham hayotingiz ham o'lish paytida odam shundoq bir olloh asrasin bir fitnaga giriftor bo'lsa o'sha fitna bilan o'ranlashadi odam o'zi o'ylamagan holatda dunyosi ham oxirati ham kelib ketib qoladi mana buni to'g'irlaydigan narsa to'g'ri ilm bo'ladi alloh taolo o'zi to'g'ri ilm o'rgatsin ilmimizga yana ham ziyoda qilib foydali ilmlar o'rgatsin allohim alamin